Assalomu alaykum. Siz doimiy bezovtalikdan aziyat chekyapsizmi? Ko'nglingizda doim xavotirlar, qo'rquvlar tug'yon uryaptimi? Ko'nglingizdan bezovtalikni qanday siqib chiqarish haqida o'ylayapsizmi? Unda bu audioni oxirigacha diqqat bilan tinglang. Biz rejalashtirilgan va katta e'tibor talab qiladigan faoliyat bilan band bo'lsakgina, bezovtalikdan butunlay qutulishimiz mumkin. Siz o'zingizni o'ta darajada band qilingki, bezovta bo'lish uchun umuman vaqt qolmasin. Nega ish bilan band bo'lishdik? Oddiy narsa bezovtalikni siqib chiqarishga yordam beradi. Bu psixologiya fanining asosiy qonunlaridan biri ekanligi bilan izohlanadi. Mazkur qonun quyidagicha: har qaysi inson, hatto kuchli aql sohibi ham bir vaqtning o'zida bitta narsadan ortig'ini o'ylay olmaydi. Siz bunga ishonmayapsizmi? Mayli, unda tajriba o'tkazib ko'rishga harakat qilamiz. Faraz qilaylik, og'rom kursiga joylashib o'tirib, ko'zlaringizni yumasiz va ayni bir paytning o'zida Eyfel minorasi hamda ertaga nima ish qilishingiz kerakligi to'g'risida o'ylashga urinib ko'rasiz. Angladingizmi? U yoki bu narsa to'g'risida bir varakayga emas, navbat bilan o'ylash mumkin ekan. Xuddi shu hol hissiyotlarimizda ham sodir bo'ladi. Biz bir paytning o'zida ko'tarinki ruhda yoki tushkun kayfiyatda bo'la olmaymiz. Hissiyotlarning bir turi ikkinchi turini albatta siqib chiqaradi. Mehnat terapiyasi qadimgi yunon shifokorlari tomonidan eramizdan 500 yil muqaddam ham qo'llanilar edi. Agar biror ish bilan band bo'lmay o'tirib, oh-oh chekaversangiz, har qanday shaxs tanazzulga borib qolishi mumkin. Insonlarni bezovtalikdan aziyat chekishining siri shundaki, o'tmish va yoqimsiz vaziyatlar haqida mushohada yuritish uchun haddan tashqari vaqt sarflashadi. Keling, shu haqida so'z yuritishni bas qilamiz-da, qo'lqopni kiyib, ishga kirishamiz. Tanangizda qon dadil harakat qila boshlaydi. Miyangiz ham juda tez ishlaydi. Hayotiy faolligingiz juda tez ko'tariladi. Eng asosiysi, bularning bari bezovtalikni unutishga yordam beradi. Doim nimadir bilan band bo'ling. Hamisha biron ish bilan shug'ullaning. Yer yuzida eng arzon dori bu. Hammasidan eng yaxshisi ham shu. Bezovtalikka giriftor bo'lgan odam hamisha o'zini ishga urish kerak. Aks holda u umidsizlik girdobiga tushib qoladi. Hurmatli tinglovchi, tayyormisiz? Qani unda